Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Saval, çok takrarlanan etken savallardan biri bu ham. Erkek, ayol, muamelesi de, yani ilhatildeki tuşak muamelesi de, haletlerden biri, erkekdeki ayol, avretini insan ağzı bilen, şahvatını kandırışlığı caiz mi dediğin mesele. Bu meseleki aslında betafsil bir cevap bergendik, lakin bu cevapki kubçilik, tushunmagan shekillik. Bu javob ya'ni ilmiy bir javob berilgandi. Shuning uchun hozir bu xulosa qilib javob aytib qo'yamiz. Bu masalada shariatda qaytariq ham ijozat ham bilganimizcha kelmagan. Qaytariq ham ijozat ham kelmagan. Faqat endi agar avrat najos bo'lsa bunda hech qanday shubha yo'q. Agar avratda najosat bo'ladigan bo'lsa bu hech qanday shubhasiz bu harom, lekin najosat bo'lmagan holat nazarda tutilyapti. Mana shu holatda shariatda buyruq ham qaytariq ham kelmagan. Modamki buyruq ham qaytariq ham kelmagandan keyin bu narsada shariat sukut qilgan deyiladi. Va masakata anhu fa huwa mimma afa anhu. Rasululloh hadisda aytganlarki, Alloh nimadan sukut qilsa, Alloh uni afu qilgan. Bu narsada keyin insonlarda tabiatiga tegishli narsa. Masalan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga echkimarga o'xshagan bir hayvon qo'yilgan dasturxonga. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunda haligini endi yemoqchi bo'lganlarida ayollari aytganki, nimani yeyotganliklarini aytib qo'yinglar Rasulullohga degan. Rasululloh nima bu desalar, bu shu echkimarga o'xshagan bir hayvon degan. Rasululloh shu zahoti qo'llarini tortganlar. Xolid ibn Valid Rasulullohning yonida o'tirib so'raydiki, "Ya Rasululloh, bu harommi?" deydi. Rasululloh aytadilarki, "Yo'q. Lekin mening qavmim, ya'ni mening yurtimda bu yo'q edi bu narsa. Shuning uchun men jerkanyapman" dedilar. Mana shundan ulamolar olganki, demak, bir inson o'zining tabiati, o'zining mintaqasi, o'zining urf-odatidagi ishlarni qilish kerak. Agar insonlar shu noto'g'ri tushunadigan ishlar bo'lsa, o'shandan chetlanish kerak. Rasululloh yemaganlar, mana Xolid ibn Valid o'shanda yegan. Sahih Buxoriyda kelgan hadis bu. Demak, inson mana tabiatiga qarab ba'zi narsalar o'zgarishligi mumkin, lekin buni shar'iy hukmi harom yoki halol deb uni aytilmaydi. Shariat bundan sukut qilgan degani afv qilgan. Alloh a'lam.